Assalomu alaykum hammaga, aziz yurtdoshlar. Biz Toshkent Motors avtosaloniga yetib keldik. Umid aka bilan hozirda aka Shakman X5000 tugashlari yetib kelibdi bularga. Mana hozir narxlarini va polislik ma'lumotini berishga harakat qilamiz. Umid aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamasa o'tsin. Sizlarni ko'rdimmi? Xo'p, bu X5000 tugashimiz ha? X5000 tugashimiz shunday, bu risorlik varianti bo'ladi buni va hozirchalik varianti bo'ladi. Bu ikki xili bor-a? Ikki xil varianti. O'g'ri ishlar uchun alternator bor, yuk tashish uchun alternator bo'ladi aka. Hozir buni qisqa parametrlarni berib o'tamiz. Bu qanaqasi unda, aytak? Xo'p, bu risorlik. Risorlik variant. Aha, risorlik. Zavodskoy gazda 8 ta 150 litrlik gaz baloni bor aka. Ha, boshdan aytib ketamiz. Zavodskoy 8 ta 150 litrlik gaz baloni bor. Bular kelgan. To'liq gazda yuradi. Mana bu yerda nimasi bor degandingiz buni? Xavfsizlik tizimi. Ha, zapravka qiladigan joyi yopiq ekan bu ham. Kranliklar shu yerda joylashgan i chiroyliqa yopib qo'yilgan bo'ladi. Motori qanaqa ekan? Motori vichay motor bo'ladi. Euro motormi shunday? Euro 5, Euro 5 aka. Euro 5 motor. Euro 5. 430 o'tkichdan iborat aka. 430 o'tkich chiqaradi. Shunday. Xo'sh, mostlar nechtalik? Most 2 talik bo'ladi aka. Bemalol 100 tonnani tortib biladi aka. Muammosiz. Bu hozir mana shu prinsip bilan birga. Bu prinsip bilan birga kelingan, lekin o'zi aslida alohida alohida sotiladi. Tigaj alohida sotiladi, i prinsip alohida sotiladi. Tigaj necha pul aka? Tigajimiz 66 ming bo'lyapti risorlik varianti, 70 ming bo'lyapti podushkalik varianti X5000 larimizni. Xo'p, samosvallarimizni ham 29 mingdan boshlanadi, to 35 minggacha bor. Xo'p, nimasiga gruzda podyomiga qarab, nimasiga qarab, obyomga qarab, har xil obyom qarab shunday. Bu bakovoy aka. Bakovoy ham tugadi, orqasi ham tugadi aka. Buni plus tomoni xohlagan paytingiz, masalan, xohlagan joyingizdan o'sha faqat o'sha qismini to'kib qo'ysangiz bo'ladi. Alohida alohida. Alohida, ana bo'lim-bo'lim qilingan. 6 ta bo'limdan iborat masalan. Sizga shu tomon kerakmi? Shuni ochasiz, faqat shu yerdagi to'kiladi, masalan, qolgani turadi. Xuddi shunday tarzda ikki tomondan ham tugadi, muammosi yo'q aka. Mana akalar, orqa prinsipni to'liq ko'rinishi, mana alohida alohida kabina bo'lib, mana 3, 4, 5, 6 qismga bo'lib ochilar ekan. Shunday, 6 qismi bo'ladi. Aytganimdek, xohlagan qismdan ochib nima qilsa bo'ladi. Yashik joylashgan bu yerda. Yashik bor, ha? Bemalol narsa qo'ysangiz bo'ladi. Ustiga zavodskoy. Nimasi ko'ryapsiz, qalin temirlar. Necha tonna ko'taradi dedingiz? Bu bemalol 100 tonnagacha ko'taradi. 100 tonnagacha ko'taradi. Ha, muammosi 100 tonnagacha ko'taradi. 3 mostlik, orqada 3 ta mostlik. Risorda joylashgan nimalarimiz? Risorlar. 2 ta zavodskoy, 2 ta zapaska baloni bor aka. 2 ta zapaska baloni. Pastga turibdi, ha, pastga turibdi. Zapaska balonlari bor. Shunday. Mana bu qismlar nima edi? Bu nima qilib qo'yadigan joy aka? Tayanch. Tayanch. Ha, tushunarli. Qo'yasiz. Chtobi orqa ketmasligi uchun bo'ladi. Og'inib ketmasin. Orqa tomondan ham bemalol to'ksangiz bo'ladi. Orqasini alohida ochiladi. Shunday, shunday. Bu faqat yon tarafga va orqaga bo'lishadi. Yon tomoniga ham, orqa tomoniga ham bu. Orqa tomoniga. Mana shunaqa. Buni faqat orqadan ochiladigan variantimiz ham bor. Ha, prinsipini faqat orqa tomondan. Faqat orqa tomondan ochiladigan ham xuddi mana bunaqa bo'ladi. Mana shu, masalan, orqa tomondan ochsangiz bo'ladigan variant. Boshqa ko'rishda bo'ladi. Shunday. Bular 60 tonnagacha, 80 tonnagacha bemalol ko'taradi. Bu kichkinaroq. Kichkinaroq. Xohlasalar bundan, xohlasalar bundan qilib beramiz, muammosi yo'q aka. Chiqirlar. Talablarga qarab, nimalarga qarab kelib chiqib, narxiga qarab boshqasiga ketirib beramiz, muammosi yo'q. Hozir bu nalichidami yo? Yo'q, bular sotilgan. Bular sotilgan. Egasi kutib o'tiribdi, o'sha tikajni zakaz qiluvdi. Lekin yana ketirishda davom etyapmiz, xudo xohlasa. Necha kunda keladimi aytadi? Xo'p, endi to'lov qisqaroq, xudo xohlasa bu yo'lda chegaralar ochilgan. Nasib bo'lsa 40-45 kungacha uzog'i 40-45 kungacha ketirib beramiz. 45 kunda zakazni yetkazib beramiz. Albatta, xudo xohlasa. Oldindan so'z to'lov qilsa narxlardan chegirmalar bo'ladi. Chegirmalar qilib beramiz. Ha, ozroq chegirmalar bo'ladi. Yana telefon uni telefon qilsalar albatta ma'lumot berib o'tamiz. Qolgan ma'lumotlar bo'yicha. Olasizlar, kimga mana shunaqa tugashlar kerak bo'lsa bemalol Toshkent Motors avtosaloniga telefon qilinglar. Albatta ishonchli 100% O'zbekistonda necha yildan beri ishlayapmiz aka? Anchadan. Uzi boshlaganimizga 2018 edi. Xudo xolasi kengayib boryapmiz. Toshkent Motors yaqinda ochildi. Nasib bo'lsa. Xullas Toshkent Motors deganga yangi avtosalon deb o'ylamanglar. Oldingi China Motors'ni Toshkent Motors ko'p. Yangi ajralib chiqdi. Ajralib chiqishdi. Ha, shu uchun o'sha China Motors'ni bir qismi hisoblanadi. Bir qismi. Faqat boshqa nomi bo'lib chiqdik.
ishonch boshqa hammasi o'sha darajada oldingidek hammasi a'lo darajada bo'ladi. Sifat u tomonlar biror narsa emas. Hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Garantiyamiz bor, 1 yillik servis xizmatimiz bor, o'zimizda gaz usrofi qiladigan servisimiz ochildi. Zapchaslar o'zimizda xudo xolosa bo'lyapti. Hammasi o'zimizda bo'ladi. Biror tomonlar muammo yo'q. Biz problem ishlarimiz bitadi. O'g'andan keyin ham afsuslanmaysizlar. Xudo xolosa. Sizga kattakon rahmat. Aka, ishlaringiz bo'lmasin. Sog' bo'ling. Mayli, yaxshi ko'rsaylik.